Ko'chalarda jamoat tartibini saqlash, yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash borasida xizmat olib borayotgan xodimlar har doim turli xil keskin va ziddiyatli vaziyatlarga tayyor bo'lishi, oxirgi zaruriyat holatlarida hattoki o'qotar qurolni ham qo'llash mumkinligi haqida xabardormiz. Ayrim vaziyatlarda internet ijtimoiy tarmoqlarida yo'l patrul xizmat xodimi atrofdagilarning salomatligiga jiddiy xavf tug'dirgan, to'xtash ishoralariga bo'ysunmagan qoidabuzar haydovchini o'qotar qurolni qo'llash, ya'ni haydovchining boshqaruvidagi transport vositasiga texnik shikast yetkazib to'xtatib olganligi holatini kuzatganmiz. To'g'ri, bunday holatlar kamdan-kam vaziyatlarda sodir bo'ladi, lekin xodim har doim kutilmagan har qanday huquqbuzarlik holatiga hamda atrofdagilarning hayoti va salomatligiga ziyon yetkazishi mumkin bo'lgan shaxslarni zararsizlantirish va qo'lga olish bilan bog'liq vaziyatlarga tayyor turishi, hushyor bo'lish kerak. Oxirgi zarurat sifatida o'qotar qurolni qo'llash uchun ushbu quroldan qanday vaziyatlarda foydalanish mumkinligi va uni qanday ishlatish kerakligi haqida xodimlar bilan doimiy ravishda Ichki ishlar vazirining me'yoriy buyrug'i talablari asosida Ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash departamentining jismoniy va jangovar tayyorgarlikni tashkil etish boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan nazariy hamda amaliy mashg'ulotlar tashkil etilib kelinmoqda. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari uchun belgilangan rejaga ko'ra o'qotar quroldan foydalanish bo'yicha navbatdagi amaliy mashg'ulotlar o'tkazildi. O'qotish rahbari komandasi buyrug'iga binoan o'qotish boshlanadi. Qurol stol faqat oldinga qarab turishki. Tajribali xodimlar tomonidan mashg'ulot qatnashchilariga birinchi navbatda zaruriy yo'riqnoma yetkazilib, shundan so'ng navbati bilan o'qdonni o'q bilan to'ldirish, o'z joylarini egallash va boshqa vazifalar berildi. Oltinchi o'qotishga tayyor. Xodimlar birin-ketin nishonni ko'zlab, nishonga qarata o'q oting topshirig'idan so'ng otishni boshladilar. Beshinchi o'q otishni tugatdi. So'nggi o'q otilgach, navbatdagi vazifa, ya'ni qurol ko'rigi tekshirilib, nishonlarga tekkan o'qlarni hisoblash va xodimlarning o'q otish imkoniyatlarini baholash ishlari bajarildi. Mashg'ulotimizning natijalari, mana bu otgan natijalari har oyligi tahlil qilib boriladi. Yil oxirida albatta buni sarhisob kitob qilinib, bu bo'yicha natijalar e'lon qilinadi. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati, probatsiya, huzurlangan oldini olish xizmatlari va post-patrul xizmatlari va tezkor xizmatlari xodimlari bilan o'q otish bo'yicha amaliy mashg'ulotlar o'tkazildi. Bu mashg'ulotlarni o'tkazishning asosiy maqsad xodimlarning qurol qo'llash bilan bog'liq jangovar ko'nikmalarini shakllantirish va mustahkamlash. Ushbu mashg'ulotlar xodimlarning jangovar tayyorgarligini yanada yaxshilash va o'qotar qurolni belgilangan tartibda to'g'ri qo'llashni o'rganib borishlarida albatta samarali xizmat qiladi.